Assalamu aleyküm aziz yurttaşlar. Yine may ayı geldi, yazan başlanıp gitti. Yine şunun sunu boyunda dam alışa ne yetipti, doğru mu? Kameranı hoşray tarafını ikkinchi tomonam bor, albatta. Ukalar, og'alar, akalar, sizlardan iltimos, shu dam olib ketganlaringizdan keyin izlaringizni yig'nashtirib ketsangizlar. Nechun desa, kur uyim toza bo'lsa bo'ldi emas. Bu yerlar ham o'zlarimizning uyimiz, o'zlarimizning yurtimiz. Nechalik toza bo'lsa, shunchalik yaxshi o'zlarimizga. Ertaga yana kelasizlar shu yerda dam olmoqqa. Agarda shunday musor ataversangizda, yoz oyida bu yerda o'tirib bo'lmaydi уже. O'zlaringizdan o'tirasizlaringiz kelmaydi. Shu rolikni maksimal darajada tarqatinglar. Yurtimizni, tabiatimizni saqlaylik. Like tugmasini bosishni ham obuna bo'lishni yoddan chiqarmaymiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.